Assalomu alaykum, o'zim uyim joyim deydigan opalarim. Opalar, men Robaklin texnikasida aksiya tugab qoldi, men ololmay qoldim degan opalarim juda ham ko'p edi. Shodamsizlar sizlar? Hozir men sizlarga bomba aksiya qilib tayyorlab qo'ydim. Ko'rib turganingizdek, men Robaklin texnikasini 24 oygacha foizsiz bo'lib to'lash. Nima dodda? Atiga bitta pasport evaziga. Hali ham ikkilanyapsizmi? Keling, mana shu texnikani full komplektda xonadoningizga olib borib men reklama qilib beray. O'sha ikkilanib turgan holatingiz o'tib ketadi. Ya'ni o'zingizga yoqadigan bo'lsa texnika, barcha funksiyalarni xonadoningizda ishlatib ko'rsatib beraman. Yoqadigan bo'lsa, foizsiz bo'lib to'lash, ya'ni nasiya savdoga olib qolasiz. Demak, shu ko'rib bergan reklamangiz uchun ham men kerak bo'lsa sizga hadyalarim bor. Ko'ring, mana shu hadyamizni mana shu reklamasini ko'rib olganingiz uchun kompaniya tomonidan bonuslari bo'ladi. Agar texnika yoqadigan bo'lsa, olib qoladigan bo'lsangiz, qozon naborlari ham beriladi. Hali ham foydalanmaysizmi? Keling, mana shu pastdagi havolaga nomeringizni qoldiring. Xodimlar bog'lanadi siz bilan.